Assalomu alaykum aziz tomoshabin, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Jamoat joylarida yuzni to'sib yurishni taqiqlovchi qonun Senat tomonidan ma'qullandi. Biz milliy urf-odatlar, shu jumladan diniy qadriyatlarni yuksak e'zozlaydigan xalqmiz. Lekin shu bilan birga jamiyatimiz, davlatimiz hayoti qonun ustuvorligi sharoitida kechishi zarur. O'zbekiston fuqarosi bo'lgan har qanday shaxs bunga so'zsiz rioya qilishi shart, deydi Senat raisi Tanzila Norboyeva.